Bitta gap aytsam, shunga aytmaysizmi? Yo'q. Ana qarang. Mani akam bilan mani ham to'yim bo'lgan. Keyin akamga to'y bo'lgan. Keyin kelin akamga kelin berdi, menga esa bermadi. Nega shunaqa ekan? Akangizga kelin berishdi, sizga berishmadi. Oyingizdan so'ramadingizmi? Yo'q, anu baribir ben ota faqat anu qo'yishdi bo'ldi. Pul berib qo'ydi bo'ldi. Sizni faqat pul bilan aldashdimi? Sizni aldashibdi, akangizga kelin berib. Ha, aldadi. O'shaning uchun nega shunaqa bo'ldi deb bilmadim. Sizga o'zi kelin nima uchun kerak, aytingchi? O'shaning uchun kerak. Qanaqa bo'lsin kelin? Boshqa qaysi qiz bo'lsa ham menga farqi yo'q.